Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan Aytivanus. Bugungi darsimiz 7-darsimiz bo'ladi. Informatika 9-sinf darslar to'plamidagi o'zgaruvchilar bilan ishlash va Pythonda o'zgaruvchilar deb nomlanadi. Ikkovi ham bitta narsa. Demak, bugungi mavzuyimiz o'zgaruvchilar bilan ishlash bo'lar ekan. Demak, birinchi bo'lib qiladigan ishimiz nima? Birinchi bo'lib Python dasturiga kirib olamiz. Buning uchun bizda juda ko'p yo'llar bor, uni kirish usuli. Keling, birinchi bo'lib bir 3 ta soddaroq usulni ko'ramiz, undan keyin sal boshqacharoq yo'llarni ko'rib chiqamiz. Birinchi, pusk menusiga Python deb yozamiz va mana bu ham bizga Python bilan ishlashni imkoniyatini beradi. Demak, birinchisi ideal orqali kirgan paytimizda, demak bizga mana bu oyna ochilar ekan. Biz mana bu yerdan Python bilan ishlashni boshlashimiz mumkin. Salom. Tushunarli. Endi ikkinchi usuli yana Python deb yozamiz va mana bu ikkinchisiga bosamiz. Bunda farqi qora oynada chiqadi. Mana Python demak print hello. Demak bu ikkinchi usul, ya. Tushunarli. Endi uchinchi usuli cmd orqali py deb yozasiz yoki bo'lmasa Python deb yozsangiz ham bo'ladi. Enterni bosamiz va mana bu yerga orqali ham ishlasak bo'ladi. Salom. Demak, eng oxirgi usuli fayl yaratib olish. Demak, birinchi bo'lib mana bunga kiramiz. New fayl orqali bitta fayl yaratib olamiz. Ctrl S bosib turib, rабочий stolga saqlaymiz. 7-dars deb nomlanadiga enterni bosdim. Mana Python faylimiz yaraldi. Demak, mana shu yerga endi biz print deb salom deb yozishimiz mumkin. Buni ishlatish uchun mana bu yerda natijasi chiqadi. Mana bu yerdagi rad modulga bosishimiz yoki bo'lmasa F5 ni bosishimiz mumkin. Okay. Tushunarli. Mana buni yo'qotib qo'ying. Demak, mana shu usullar orqali biz Python bilan ishlashimiz mumkin ekan. Eng birinchi mana bu usuldan boshlaymiz. Soddaroq usuldan. Exit qilamiz. Okay. Demak, boshladik. Kiramiz. Demak, bu yerda biz birinchi bo'lib o'zgaruvchilarni e'lon qilishimiz mumkin. Bu yerda har bitta qadamma-qadam bajarilgan ish Pythonda debuggerga boradi. Yoki bo'lmasa interpretatorga boradi deyiladi. Shu narsa borib, demak, har bitta qadam buni kompilatsiya qilish mumkin. Mana bu usulda bo'lsa, bunda hammasi birinchi bo'lib barcha kodlar yozilib bo'lgandan keyin buni biz debug ishlatishimiz mumkin va bunda bo'lsa har bitta qadamma-qadam yozib boriladi. Agar xato bo'lsa, aynan shu qadamda o'zida xatolik kelib chiqadi. Keling, bitta o'zgaruvchini olamiz. Ba'zi bir tillardan farqli o'laroq Pythonda o'zgaruvchilarning tipini berish majburiy emas. O'zgaruvchilarning birinchi bo'lib berilgan qiymati berilgan paytda u qiymatiga qarab tipini o'zi tanlab oladi. Tushunarli. Mana bu yerda misol uchun a teng salom deb salomni a ga o'zlashtirdim. Endi men a ni chiqaraman. Demak, salom so'zini a o'zgaruvchisiga o'zlashtirdik va a ni biz print funksiyasi orqali chiqardik. Natija mana bu yerga salom chiqdi. Tushunarli. Xohlasangiz bu yerda, xohlasangiz faylda yozib ishlatishingiz mumkin. Bu o'zingizga xohishingizga bog'liq. Endi yana bir narsa, kalit so'zlar. Biz kalit so'zlardan mana bu kalit so'zlar deyiladi. Demak, biz kalit so'zlardan o'zgaruvchilarni e'lon qilishda foydalanmaymiz. Sababi mana bu, misol uchun if, for yoki bo'lmasam none, true, false, class, funksiya, def, try, while yoki bo'lmasam shunga o'xshash kalit so'zlar o'zgaruvchilar e'lon qilishda mumkin emas. Sababi mana bu class bilan u o'zgaruvchining farqiga bora olmay qoladi. Shuning uchun kalit so'zlardan o'zgaruvchilar e'lon qilinmaydi. Tushunarli. Endi bizda bitta funksiya bor. Birinchi bo'lib
type degan funksiyani ko'ramiz. Misol uchun print type a. Ya'ni bu nima? Type degan funksiya orqali biz ani turini olyapmiz. Demak, ani turi ko'rsatyapti bu yerda str, ya'ni string turiga mansub. Agarda biz mana bu yerda b teng 45 deb yozsak, endi chiqarib ko'ramiz. Print type b ni chiqarib ko'ramiz. Endi mana bu yerdagi o'zgaruvchining tipi int bo'lyapti. Ko'ryapsizlar? S o'zgaruvchisi misol uchun 12,5 olsak, endi buni print orqali tipini chiqaramiz. C ni chiqarsak, bizda o'zgaruvchining turi float bo'lyapti. Ya'ni bu yerda ko'rib turibmiz, o'zgaruvchiga qiymat berayotgan paytda aynan shu qiymatiga qarab o'zgaruvchining turini Python dasturini o'zi tanlab olyapti. Misol uchun C+ yoki bo'lmasa boshqa bir ikkita tillarda ko'radigan bo'lsangiz, o'zgaruvchining tipini boshlang'ich qiymatda o'zingiz albatta o'zgaruvchining tipini o'zingiz albatta berishingiz kerak bo'ladi. Pythonda bunaqa emas. Tushunarlimi? Endi buni biz a ni qiymatini chiqaryapmiz, to'g'rimi? Endi a bilan b ni qiymatini birdaniga chiqarmoqchi bo'lsak nima qilamiz? a virgul b yozamiz. Mana salom 45. Tushunarlimi? Agar shuni virgul emas plus yozsam qanaqa bo'ladi ko'ramiz. A plus b. Demak, xatolik chiqdi. Mana bu yerdagi bittasi int, bittasi mana bu yerda aytayapti can't only concatenate str not into str deb. Demak, str bilan intni bir-biriga qo'shib bo'lmaydi, deyapti. Str bu string turdagi, int bo'lsa raqam turdagi hisoblanadi. Misol uchun mana bu yerda keling, ko'rib chiqamiz o'zgaruvchilarni. Intlar nima, str nima, float nima. Birinchi int o'zgaruvchisi turi int bo'lganlar, bular faqat 0 dan qandaydir raqamlar oralig'ida bo'ladi. Sanoq uchun raqamlar faqat raqamdan tashkil topgan bo'ladi. Agar float bo'ladigan bo'lsa, bu yoniga butunlarni ham qo'shishimiz mumkin degan. Har qanday son faqat butunlik. Int bo'lsa, butuniga emas, sanoq uchun ishlatiladigan sonlardan foydalanish bo'ladi. Agarda belgilar qatnashgan bo'lsa, bu str yoki bo'lmasam string deb ham olishimiz mumkin. Tushunarlimi? Stringga ham mana bular, ham mana bular, ham belgilar kirishi mumkin. Keling, endi bunday qilamiz. Yangida o'zgaruvchini olamiz. 6 misol uchun endi print orqali men a bilan d ni yig'indisini chiqaraman. A emas, b ekan. Mana b-imiz 45 edi, d-imiz 6, demak yig'indisi 51 bo'lyapti. Endi olaman. O'zgaruvchisiga men misol uchun it1 deb yozdim. Boshiga bitta probel tashladim. Endi print orqali plus a ni qo'shdim. A plus qilib qo'ydik. Mana. Birinchi a bo'ldi. A salom chiqyapti. Endi ni qo'shgan paytimizda oldidagi probel bilan it1 chiqyapti, ya'ni salom it1. Tushunarlimi? Endi nima qilamiz? Misol uchun f o'zgaruvchisiga yo'q. Endi men mana bu a bilan b ni qo'shmoqchiman, to'g'rimi? Birdaniga chiqarmoqchiman. Mana bunday ham chiqarsak bo'ladi. A virgul b.
Agar plus bilan chiqarmoqchi bo'lsam nima qilaman? Birinchi bo'lib b ni men esterga olishim kerak bo'ladi. Ya'ni b teng qani b teng, demak string olib o'taman buni. Demak string olib o'tish uchun ester funksiyasidan foydalanaman. B ni mana bu yerda ko'ryapsiz, b 45. B ni endi string olib o'tgan paytimda olib o'tdim. Endi print orqali men b ni ko'rishim mumkin. 45 chiqdi. Print orqali b ni type'ini ko'raman. Ko'ryapsiz, endi ester bo'lyapti. Mana bu yerda b imiz int edi. Endi ester bo'ldi. Endi keling shuni a plus b qilib ko'ramiz. Ishlaydimi, ishlamaydi. Mana do'stlar, ishladi. A plus b. Demak, esterni stringga qo'shib biz sonni chiqardik. Natijani chiqardik. Yoniga probel qo'shmoqchi bo'lsak nima qilamiz? Print a mana bunday yoza qolamiz. B. Demak, orasiga bitta probel qo'yapman. Mana bu orasiga bitta bo'sh joy bo'ldi. Va salom 45 deb natijani bizga chiqarib berdi. Tushunarliga? O'zgaruvchilar bilan ishlash. Endi misol uchun siz bir xil qiymatni bir nechta o'zgaruvchiga bermoqchi bo'lsangiz nima qilasiz? A teng, B teng, C teng 50 dedik. Demak, bu yerda A ga ham, B ga ham, C ga ham 50 ni oldik deb tushunsak bo'ladi. Mana. Ko'ryapsizlarmi? 3 ta chiqdi. Ichovi ham 50 bo'ldi. Endi-chi, endi misol uchun A ga, B ga, C ga har bir qatordan alohida qiymat bermadik-da. Mana bunday bersak qanaqa bo'ladi? A virgul B virgul C teng birinchisi A uchun 5 virgul, keyingisi B uchun virgul, keyingisi 15 C uchun bo'ladi. Endi mana bu yerda hammasini chiqaramiz. A virgul B virgul C 5 10 15. Tushunarli-ya? Demak, A ga 5 ta o'zlashtirdik, B ga buni o'zlashtirdik, C ga bo'lsa buni o'zlashtirdik. Endi misol uchun mana bu yerda keling, yana bir transitsiya ko'rsatmadim. Python qolganini ham ko'rsatib qo'ying. Mana bu ikkovini ko'rdik. Endi mana bu yerdagi dokumentatsiya hisoblanadi. Tushunarliga? Eng pastdagisi ham dokumentatsiya uchun. Bundagi farqi bunda mana bu yerda ko'rsangiz, qani. Mana bu yerda ko'rsangiz, server ishga tushdi. Demak, mana bu localhost 55 545 port orqali bizda o'zini serverini ishga tushirdi va mana bu funksiyalar haqida dokumentatsiyasini ko'rishimiz mumkin. Misol uchun keling, bitta massdan foydalanib ko'ramiz. Ishlatishni men ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana mass. Mana bu massdan foydalanamiz. Bosaman. Demak, mana bu funksiyalar mass bibliotekasida bor ekan. Mass bibliotekasidan birinchi foydalanishdan oldin uni biz import qilib olishimiz kerak. Qanday import qilamiz? Shunchaki import mass deb yozsak yetarlicha bo'ladi. Mana bu funksiyalar bor. Oxirida mana bu o'zgaruvchilar bor, bilasizlar. P soni o'zgarmas, Y soni o'zgarmas va tau soni bor ekan, bular o'zgarmas. Endi buni chiqarish uchun qanday yo'l tutamiz? Demak, birinchi massni import qilib oldim. Endi keyingi qadamda print orqali massdagi p sonini chiqaraman. mass.p tushunarliga? Enter. Mana. Demak, mana bu son p soni bo'lar ekan. Tushunarliga do'stlar? Bugungi dars shundan iborat edi. Keyingi darsda ana shu darslar to'plamini boshlaymiz. Hammaga rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha.